Bismillahirrahmanirrahim. Akaukalar, mana ko'pchilik Captiva'lardan so'ravdi. Captiva, Tracker, Maluba, Gentra va boshqa hamma mashinalardan bu yerda bor. Marhamat, hammasidan hozir videolarni qilamiz. Like'larni bo'lsa banglatib ko'raverasizlar. Biz bilan birgalikda bugun Bek Buxoro jamoasi ham shu yerda. Hozir John Doruz, Bek Buxoro hamda men uchalamiz bugun chiroyli videolarni sizlarga qilib ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Bizning zo'vaqdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz Buxoro viloyati Jondor tumanini eski dehqon bozorini qarshisida joylashgan avtosalon nomer 1 dan sizlarga bugun videolarni qilamiz. Mana orqamda ko'rib turganlaringizdek, mana boshida ham Captiva, Tracker hamda Ravon, Cobalt, Gentra, Damas puli yengildan hamma mashinalardan bor. Marhamat, maksimal darajasida bir donadan like tugmasini bosib qo'yinglar. Pulim kam, avtokreditga chiqarib bering. 2000 pulim bor. Qolgan avtokreditga chiqarib bering yoki mani Ravonim bor, Cobalt'ga almashtirmoqchiman. Pachka Damas'im bor, Cobalt'ga yoki Tracker'ga almashtirmoqchiman degan aka-ukalarimiz bo'lsa, ularni ham hammasini yechimlari bor. Bugun skidkalarning bombasi bo'ladi bugun. Videoni ko'rishdan oldin bir donadan mana shunday like tugmasini bosib qo'yinglar. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar. O'z mahsulotingizni reklama qildirmoqchi bo'lsangiz, mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Nurbek akamizning nomerlari mana bu yerda bo'ladi. Marhamat, like tugmasini bosib banglatib qo'yasizlar degan umiddamiz. Mana mashinalarni ko'ryapsizlar-a. Mana bu yerda puli yengil Sparklardan ham bor. Matisni puliga Spark bor. Ishonasizlar, mana shu yerda Matisni puliga Sparklar bor. Damaslardan, Gentra pachkalardan hammasidan bor aka-ukalarim. Assalomu alaykum, Jondor avtosalon kuzatuvchilari. Umidjon, hozir videodan oldin ko'rib o'tdik. Cobalt'larimizda 10700 ga 2022 lar bor. Undan tashqari Nexia 3 lar bor, real narxlarda. Xudo xolasa hozir videodagimda aytib o'tamiz. Agar oladiganlar bo'lsa, kanal nomidan kelganlarga chegirmalar qilib sovg'alar bilan beramizmi? Sina akajon, xo'sh, Jondor avtosalonda katta aksiyani boshlaganmiz aka. Aytib o'tganingizdek, 2022 yil avtomat Cobalt'larimizdan 10700 dollarga, undan tashqari 2024 yilda ishlab chiqargan Gentra mexanikalarni 11500 dollarga xarid qilishlar mumkin. Video davomida hammasini tanishtirib o'tamiz aka. Xullas, bozordan arzon. Bozordan ancha arzon. Maqsadimiz bozorni sindirish emas. Bozorni sindirish emas. Bozordan arzon narxda sotish. Xalq mazax, xalq uchun arzon mashinalar sotish maqsad. Shunaqa maqsad. Boshqa avtosalonlardan ham nisbatan ancha arzon. Shunaqa. Xudo xolasa boshqa avtosalonlardan ham taklif qilamiz mana shuna arzon narxlarda avtomashinani sotishni. Sababiki xalqimizga arzon avtomashina. Xalqimizni xonadoniga, har bitta xonadonga, har bitta o'zbekni eng zo'r mashinalardan bo'lishni tilakdoshmiz. Xudo xolasa xalq mazaxsin degan holatda videoni boshladik. Boshlaymiz aka. Captiva'lar ham bor ekan bu videomizda. Oldingi videoda Captiva'lar yo'q edi. Ko'pchilik misol kommentariya yozgan Captiva'lardan bo'lsin. Akalar deganlarga mana Captiva'larimizni zo'rlardan, to'g'rimi? Captiva so'ragan aka-ukalarimiz uchun, xo'sh, Captiva'ning zo'rlardan, arzonlardan kelayotgan aka. Xo'sh, Captiva'larni aytib o'tadigan bo'lsam, ikkalasi ham 2012-yil, 3.2 motor, 2.4 yangi chiqqan Captiva'lar motordan, xo'sh, mexanika unsa avtomat. Xo'sh, kimga qaysi qulay bo'lsa, kelib olib ketaveradi. 10.5 ming dollardan Captiva'larimizning narxi. 2012-yil metan gazlar ham o'rnatib qo'yilgan. 10.5 ming mana shu Captiva'lar. 10.5 ming dollardan skidka narxida qilib beramiz. Yoqilg'ilari qanaqa? Yoqilg'isi gaz, benzin. Gaz, benzin. 12.5 ming dollarga, 10.5 ming dollarga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Captiva ikkilarimiz azizlar, ko'rib turibsizlar. Baribir Captiva, Captiva. Xo'p. Bularni kraskalari qanaqa? Kraskalari aka, kraskalari polni rodnoy, yana ustalari bilan kelib, ko'rib, tekshirib olishlari mumkin. Ko'rib turibmiz, 4 yangi balonda ekan avtomashina. 4 ta balonlar yangi, ikkalasi ham ideal holatda turibdi, pravellar ham ko'p emas. Hozirda xarajati yo'q. Hozirda umuman xarajati yo'q. 10.5 mingdan nima? Raspradaja. 10.5 ming dollardan raspradaja, naqd avtokredit variantlari mavjud. Mana Captiva'larimiz 10.5 mingdan aziz obunachilar, marhamat. Buxoroda yo'q narx. Keyingisi Tracker. Tracker so'ragan aka-ukalarimiz uchun 2024-yilda ishlab chiqarilgan Short Spravka Redline Trackerimiz. 2024 Short Spravka 0 pravegda turibdi. Xo'sh, narxi 19800 dollar bo'lsa beramiz. 19800 ga beryoramiz. 19800 buni salondagi narxi 20 mingdan ortiq. 20.5 ming adashmasam. Bular salondan ham arzon. Salondan ham arzon. Chunki olingan, nomer taqilmagan. Nomer taqilmagan Short Spravka turgan Redline Trackerimiz oq rangda. Bu
Buni ham egalari pul zarur bo'lgan, sizlarga olib kelganlar, sotib kelar, to'g'rimi? Shu uchun avtosalondan ham arzon narxda Tracker olmoqchi bo'lsangiz, marhamat aziz bo'lmasa 2024 5 Tracker Tracker Redline. Xo'p, keyingisi Trackerni LTZ-si, to'g'rimi? LTZ, xo'sh, Gentran pulga Tracker deyman degan akakolam uchun zo'r variant, 2023 yilda ishlab chiqarilgan, 10000 km probegda kraskalari polni radnoy, polni shumka, to'rtta yangi yumshoq balon, to'liq 1 yillik tonirovka razchina. Propan gaz hamma ishlar qilib qo'ygan trekerimiz. Qo'yish narxiga keladigan bo'lsak, aytib o'tganimizdek, Gentran puliga beramiz. 16600 dollar bo'lsa, skidka narxidan olib ketishlar mumkin. 16600 dan arzon ham qilamizmi? 16600 dollar ozgina kelishadigan joyi ham. Barakasiga. Barakasiga yetib beriladi. Xol pollik podarka bo'ladimi? Xol pollik bonusiga. Aha. Qo'yib, endi qarang. Hammaga ham masalan naqd pul bo'lmasligi mumkin. Barter bormi deganlarga, imkoni bormi barterga moshinalarni? Bizda naqd kredit barter variantlari bor. O'zlar haydab yurgan mashinani ketirib, yangi mashinadan yoki boshqa mashinadan almashtirishlari mumkin. Aha. Minib yurgan mashinalari bo'ladigan bo'lsa, olib kelsalar, trading xizmati ham bor. Undan tashqari qo'limizga kamroq pul bor. Avtokreditga olib to'la bilaman deganlar bo'lsa, marhamat. Bo'ladi. Xo'p, mana trekerlarni ham to'lashtirdik. LTZ trekerimiz 16600 aytilish narxi. Kelishiladi barakasiga. Endi Monza xonim Xo'sh, Monza aka, biz xo'sh, hamma mashinalardan variant bo'lsin degan maqsadda ketirib qo'yganmiz aka. Assortiment bo'lishi uchun. Assortiment bo'lsin degan maqsadda ketirib qo'yganmiz. 2023 yilda ishlab chiqarilgan polni shumka, to'rtta yangi yumshoq balon, chiqol pollik hamma ishlar qilib qo'ygan Monzamiz. Xo'sh, 10000 km probegda aytib o'tganimda yil 2023 yil qora rangda sonsazashtalar urilgan. Sonsazashtalar ham urilgan. Luki bor, atmosferi motor. Atmosferini benzin tanlamaydi. Diskalarni ham ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Rolls-Royce diskachalardan ham taqib qo'yilgan yumshoq balon bilan birga hamma ishlar qilingan Monzamiz. Balonlar yangi. Yangi balonchalar ham taqib qo'yilgan. Narxi necha pul endi buni? Narxi 17700 dollar bo'lsa beramiz. 17700 ga berib yuboramiz, to'g'rimi? Mana. Xo'p, 17700 dan arzonroq qilamizmi yoki bo'lar shumi? Ozgina kelishadigan joyi ham bor. Ozgina kelishadigan joyi bor. Keyingisi Gentra avtomatiga yetib keldi. Xo'sh, Gentra avtomat tayyor bo'lsin, puli yengil bo'lsin, mexanika Gentra narxida bo'lsin degan akavkalarimiz uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari polni radnoy, motorlari ochilmagan, to'rtta yangi yumshoq balon, chiqol pollik, hamma ishlar qilib qo'yilgan, undan tashqari metan gazlari ham o'rnatib qo'yilgan Gentramiz. Aha. Xo'sh, 50000 km probegda. Xo'sh, 10900 dollarga beramiz. 10900 ga berib yuboramiz. Gentra avtomatni. Gentra avtomat kreditga so'ragan akavkalarimiz uchun krediti ham zo'r chiqadi. 2500 dollar pul bilan kelsalar kreditga olib ketishlari mumkin. Boshlanish to'lovi 2500 dollarning ichida notarius nomer hamma xarajatlarini qilib beramiz. Mana aziz obunachilar, endi kreditga oladigan bo'lsangiz, imkoningiz bo'ladigan bo'lsa kreditni to'lashga taklifimiz oling. Agar to'la olmaydigan bo'lsangiz, taklifimiz kredit olib, nima deydi? O'zingizni qiynamang. Xullas, keyingisi Gentra'ning avtomati. Gentra'ning avtomati. Xo'sh, 2024 yilda ishlab chiqarilgan. Masla Gentra so'ragan akavkalarimiz uchun. Xo'p, 8000 km probegda hamma ishlar qilib qo'ygan. To'rtta yangi yumshoq balon, 909 mejgar pul, 4-chi pakanlar metan gaz, hamma ishlar qilingan. ABS-lik, luklik varianti, eng full pozitsiyasi. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak, 15700 dollar bo'lsa beramiz. 15700 dollarga mana Gentra'ni berib yuboramiz. Berib yuboramiz. 5 probeg. 8000 km ga hamma ishlar qilingan. Aha. Mana ko'rib turibsizlar, balonlar qo'yilgan, aziz obunachilar, olib balon qo'yayotganim degan hech qanaqa nimalar bo'lmaydi. Luklari bor, xullas Gentra'ni zo'ridan deganlar bo'lsa, marhamat, avtomat. Xo'p, Gentra'ning mexanikasiga yetib keldik. Oq rangdagi Gentra'ning mexanikasi. Gentra'ning mexanikasi bo'lsin, kamroq yurgan bo'lsin, narx ham arzon bo'lsin degan akavkalarimiz uchun 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Boshin aka xo'sh, o'zlar kelib ko'rishlari mumkin. Xo'sh, masla turibdi. Yil 19 bo'lishiga qaramasdan, xo'sh, ishlari masladan turibdi. Xo'p, 40000 km probegda, to'rtta yangi yumshoq balonlar taqib qo'yilgan, mashinamiz benzinda yurgan, motorlar umuman ochilmagan. Yana ustalar bilan kelib, tekshirtirib, proverka qilib olishlari mumkin aka. Xo'p, xo'sh, narxini 9400 dollar bo'lsa beramiz. 9400 dollarga berib yuboramiz. Mana aziz do'stlar, Gentra avtomashinamiz. Xullas, aytib o'tganimizdek, bozorda yo'q narxlar mana. Arzon olingan, arzon sotiladi. To'g'rimi uka? Shuna aka. Buni qimmat ushlab o'tirib, bu yerda zayn qilishni foydasi yo'q. To'ppa-to'g'ri. Mashina aynalsin, nima deydi? Yangi mashinalar kelsin, xalqimiz olib, arzon mashinani maza qilib minsinlar. Xarajat yo'q mashinada. Umuman xarajat yo'q, mashina masla turibdi. Keyingisi Gentra'ning qora mexanikasi. Xo'sh aka, ana endi bu Gentra'dan boshlab bu yoq eng katta aksiya tushgani. Aha. Eng katta skidka, eng katta aksiya tushgani.
Xo'sh, bozorda GM'da yo'q narxadan aytib o'taman. Aha. Xo'sh, negativ chakalarimiz ham telefonni yaqinroq ushlab ko'rishlar mumkin. Realni bor narsalar, bor narxlar. Aha. Xo'sh. Boshlaydigan bo'lsam 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. 10000 km yurgan. Aha. Abezlik, magnetofonlik hamma ishlari qilib qo'ygan jentramiz. Xo'sh, aka, narxini chiroyli aytaman. $11,700 bo'lsa beramiz. Mana $11,700 iplish yana bonuslar ham bu. Mana aziz oblanishlar, pachti yangi mashina, pachti yangi. Umuman xarajati yo'q. 4 yumshoq balon qo'yilgan avtomashina. Olinadi, maza qilib miniladi. Mana, marhamat. Jondor tumani nomer Radin avtosalonga tashrif buyurib, o'zingizga yoqqan mana shuncha mashinaning orasidan o'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin. Xo'p, Gentra'ning mexanikasini aytib o'tdik. Endi Gentra'ning qorasidan tayyor bo'lsin. Nima deydi? Niyat qilganman, xudo xolasa men ham Gentra'ning qorasidan olaman degan akalarimiz, ukalarimiz uchun Gentra'ning qorasi. Gentra qora bayr naka. Avtomat. O'z qora bayr avtomatdan lukligidan minaman, katta bo'la beraman degan aka-ukalarimiz uchun chiroyli bitta aksiya qilib beramiz aka. Diskalar o'ziniki, balonlar yangi. Diskalar o'ziniki, balonlar yangi. To'liq 1 yillik tonirovka razishenya, Amerikanka, Optra 4-inchi pakalina yangi metan gaz qo'ygan, hamma ishlar qilib qo'ygan mashinamiz. Xo'sh, 2024-yilda ishlab chiqargan abezlik luklik varianti. Xo'p. Xo'sh. Skitka bo'lsa, chiroyli skitka bo'lsa, nakat $14,900 bo'lsa beramiz. 2024-yilda ishlab chiqargan qora kraskalar, polni radnoy, 8000 km yurgan qora Gentra avtomat. Mana. Qo'yil lekin ukajon qo'yil. Mazaq qilibdi xalq, nasib bo'lsa. Oladiganlar bo'lsa, keling, bir kunda naqd pulga nasib bo'lsa, yarim soatga bormaydi, to'g'rimi? Yarim soatga bormasa, hamma hujjatlarni qilib beramiz. Mana. Maqsadimiz, taklifimiz iloji boricha qurbiz yetgancha naqd pulga oling azizlar. Xo'p, keyingisi Gentra'ning oq avtomati. Keyingi oq avtomatdan so'ragan aka-ukalarimiz uchun, xo'sh, 10000 km yurgan, xo'sh, 16 diska balonlar, yumshoq balonlar bilan qilib qo'yilgan, kraskalari polni radnoy, 10000 km probegda, xo'sh, abezlik, sakat diskalik, luklik, eng full pozitsiyasi. Xo'sh, mashinamiz benzinda yurgan. Aha, balonlar yangi, diskalar sakat diska. Yangi qo'yilgan. Xo'sh, $15,000 bo'lsa mashinamizni beramiz. Mana. $15,000ga aziz do'stlar, kelasiz. Xudo xolasa, mashinlik bo'laman, mashinani zo'ridan olaman deganlar bo'lsa, marhamat. O'zbekiston xalqi tan olgan Gentra'ning avtomati mana aziz do'stlar. Har kim ham bu narsani xudo xolasa olish nasib qilsin. Niyat qilganlar bo'lsa, niyatiga yetsin deymiz. Hammani quvononiga mana shunaqangi Gentra'ning zo'rlaridan, avtomatlardan bo'lsin. Qo'y, pulimiz kamroq, lekin naqd yo'moqchi bo'lsa puli yengilroqlardan deganlarga mana shu taklif qilamizmi uka? Aka, xo'sh, ne to'lka bu pul yengilroq. Yangim olaman degan aka-ukalar uchun to'g'ri keladi ushbu Gentra'miz. Aha. Aka, aksiya bo'lsa chiroyli aksiya bo'lsin. Aksiyani bombasi dahshatini qilib beramiz aka bu Gentra'mizga. Xo'sh, 2024-yilda ishlab chiqarilgan, 3-chi pozitsiya Gentra avtomat diskalaridan qo'yilgan, 4-chi pakalinadan metan gaz, Amerika yangi. Balonlar yangi, Amerikanka, Optra, Abelsovka o'zgartirilgan, chixol, polik, hamma xarajatlar qilib qo'yilgan. Abezlik, magnetofonlik Gentra'miz aka. Xullas menimcha deyman, 1000 so'mlik ham xarajati yo'q. 1000 so'mlik ham xarajati yo'q. Eng qiziq joy aka, eng qiziq joy bu narxida. Aha. Xo'sh, aka o'zi aytishlar mumkin, o'zi $11,700 dedi, qay bir $100 arzon aytadi deb o'ylashlar mumkin aka. Yo'q. Chiroyli aksiya qilib beramiz aka. $11,350 olib ketsinlar. $11,350 2024-yilda ishlab chiqarilgan Gentra mexanika. Mana aziz oblanishlar, qo'yil lekin jondor nomeradan avtosalonga qo'yil qolmasdan ilojimiz yo'q. Chunki nima deydi? Mashinalarni arzonroq olib, xalqimiz uchun arzonroq mashina yetkazib beradilar. Xo'p, keyingi uji Cobalt'larga o'tdik mana bu tomonda. Cobalt'larimiz aka. Cobalt'larimiz ham aytib o'tganimizdek 22larni 10700, 10800larga beramiz degan Cobalt'lar bor edi. Bor, ular ham bor, ular. Xo'sh, hozir videodagimizda aytib o'tamiz ularni. Xo'sh, 5ta Cobalt'imiz ham shot spravka. Mana shu 5talar ham. 5tasi ham shot spravka, 0 abezlik magnetofonlik. Xo'sh, 10 kun bo'lmagan ol hech qaysini chiqqaniga. Nomer takilmagan. Nomer takilmagan. Pachka mashin. Xo'sh. Bularning narxini aka $13,200 qilib beramiz. $13,200 $13,200 naqdga avtokreditga so'ragan aka-ukalarimiz uchun xo'sh qilib beramiz. Oq rangdagilarni faqat. Xo'sh, qora Dark Moon Blue, JK rangdagilari sal arzonroq. Aha. Xo'sh, aytishlar mumkin, bozorda ham shunaqa narx ko'p deyishlar mumkin. Xo'sh, $13,200 i plus yana biz bonuslarni ham qilib beramiz aka. Chixol polik real beriladi. Polik originaldan qilib beramiz. Kanal nomidan kelgan obunachilarimiz uchun. Aha.
Xo'sh, bu Darkmon Blue rangdagi sal arzonroq 12700 dollardan olib ketishlari mumkin. 2024-yil Darkmon Blue. 12700 dan nol probek. Nol probek Cobalt Darkmon Blue. Xo'sh, bundan tashqari aka, xo'sh, bizaga shot spravka, xo'sh, pachka mashinalar uchun 3 yil garantiya bo'ladi. Aha. 3 yil yoki 100 ming kilometrgacha garantiyalari bor. Ularni ham qilib, xo'sh, servis mexanizmlariga pechatlar bilan qilib beramiz. Mana qo'y, bu Cobalt'imiz probegligimi yo'q, 5 probegmi bu? 5 probeg. Bu ham 5 probeg, ha? Mana. Qo'y, Nexia 3imiz. Nexia 3dagi o'tadigan bo'lsa, 2014-yillarda chiqqan. Qalar polnoradnoy. Qo'y, dahshat sakatskachalardan bitta ko'rsatishingiz mumkin, sakatskachalarni. Sakatskachalarni ko'rsatib o'ting aka. Qo'y. Mana. Sakatskalarimiz. Mali bubble sofkalar, 4-inch pakanlar metan, chixol, polik, hamma xarajatlar qilib qo'ygan. Nexia 3imiz. Aytib o'tganimda 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'sh, 8700 dollar narxi. 8700 dollar mana 19-yilda ishlab chiqarilgan Gentleman Nexia 3imiz. 4 balon yangi e'tibor beramiz. Xullas, menim dedim, 1000 so'mlik xarajati yo'q, ha, bu mashinada yo'q. Mana. Xo'p, keyingisi-chi? Xo'sh, keyingisi 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Aha. 50 ming kilometr yurgan, 4-inch pakanlar metan gaz qo'yilgan, 4ta yumshoq balon. Xo'sh, kraskalari polni rabnoy. Narxiga keladigan bo'lsak 8700 dollar qilib beramiz. 8700 dollarga mana bor baraka. Bor baraka. Yo'q, barakasi uchun o'tamizmi 100-200? Barakasi uchun sunnatiga o'tib beradigan joyi ham bor. Mana. Aziz o'g'lonlar ko'rib turibsizlar, Nexia 3larimiz. Keyingisi avtomatmi? Avtomat, Nexia 3ni avtomatdan so'ragan aka-ukalarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari polni radnoy, 50 ming kilometr yurgan, motorlar ochilmagan, chixol, polik, hamma xarajatlar qilib qo'ygan Nexia 3imiz. Xo'sh, 9000 dollar narxi. 9000 dollarga ketadi. 9000 dollar 2.5 ming dollar bilan avtokreditga olib ketishlar mumkin. Mana aziz obunachilar, e'tibor beramiz, Nexia 3. Xo'p, keyingisi qora Nexia 3. Aka, bu qora Nexia 3imiz o'zi alohida bir tema. Xo'sh, buni uravena, xo'sh, qora Gentra'da alohida bir uravenga bo'lgan akalarimiz aytadilar buni. Ko'rib turibsiz, balonlari yangi. 2023-yilda ishlab chiqarilgan. Eng so'nggi Nexia 3larimiz. Oxirgi chiqqanlardan. Kraskalari polni radnoy. Diskalar Optra. 4ta yangi, xo'sh, yumshoq balon, Optra diskalar. Xo'sh, chixol, polik, 4-inch pakanlar metan gaz, undan tashqari to'liq 1 yillik tonirovka razishkanalari ham bor mashinamizda. Xo'sh, narxiga keladigan bo'lsak 10 ming dollar bo'lsa beramiz. 10 ming dollarga beryoramiz aziz obunachilar mana. Nexia 3 2023. Qo'yilgan. Xo'p. Umidjon, bu mashinalar hammasi sotuvgami bular? Da, assortimentlar juda keng. Xo'sh, 40 dan ortiq mashinalarimiz assortiment uchun keltirib qo'yganmiz aka. Xo'p. Xo'sh, Nexia 3imiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan, kraskalari polni radnoy, metan gaz qo'yilgan, chixol polik, 4ta yangi yumshoq balonlar qo'yilgan Nexia 3imiz. 8400 dollar narxi. Mana 8400 dollarga Nexia 3ni dodda xo'jasi deydi-ku. Shunaqa. Mana. Xullas, bir yigitni, masalan, ishlayman desa, taksiga ham ishlik qiladigan mashinalar. Xo'p, Gentra-chi? Gentra aka, bu shot spravka. Yangi. Yangi shot spravka 2024-yil Gentra. Xo'sh, 13 ming dollar narxi. Nol probegda shot spravka turibdi. Xo'sh, hamma eng full paysasidan. Mana. Nechi pul narxi? 13 ming dollar narxi. Aytilishi 13 ming dollar aytilishi, yana o'zingizga kelishadi. Kelishtirib beramiz nasib bo'lsa, xudo xolasa. Kelsalar, ustiga savdolashsalar. Xo'p, buchi Spark'imiz. Sparklarning puli yengildan bo'lsin deb aka-ukalar. 12-yilda ishlab chiqarilgan, hamma xarajatlari qilib qo'yilgan. Xo'sh, sparkchalarimiz birortasida xarajat yo'q. Metallarigacha, yumshoq balonlarigacha, xo'sh, chixol poliklarigacha taqib qo'yilgan dazi. Xo'sh, 4800 dollardan. Spark 4800 dollardan. Tanlab o'zlari oladilar. Umuman xarajati yo'q. Umuman xarajati yo'q. Olinadi deyiladi. Shuna. Xullas, bozorga Matizni ham shu kun eshitdik, masalan, 4800 deb. Spark beramiz. Spark, Spark. Shuna. Matizdan ko'ra anchagina katta, anchagina harakatlik, anchagina keng mashina. Keyingisi ham Spark. Xo'sh, bular ham narxi ikkalasi bir xil. 2012-yildan 4800 dollar. Aytib. Bu ham 4800 dollar. O'zlari tanlab oladilar, qaysi biri ma'qul bo'ladigan bo'lsa. Qo'yib. Bu quyoshchamiz-chi? Quyoshchamiz ham aka, bu tirikchilik qilaman degan aka-ukalarimiz uchun puli juda yengil bir matichamiz. 2009-yil, motorlar masla kamaytirmaydi, zanglagan joylari yo'q, chixol poliklari taqib qo'yilgan. Xo'sh, mashinamiz umuman xarajati yo'q. Xo'sh, tirikchilik qilaman degan aka-ukalarimiz uchun juda zo'r variant bu aka. Narxi 1900 dollar bo'lsa beramiz. 1900 dollarga mana shu
Sarık matiz çarı bir var. 2009 yılda işlettik. Metalyan bu. Metançası bu. Bu. Lekan şu tikonem sotamızda koyul kulağı. Tikon haka, hış, hız, tanlap, topuk getirip koyamız haka. Asatmet bösün, hış. Hammasından bösün degen. Hammasından bösün degen. Hış, maksatta getirip koyamız haka. Hış, antik tikoçalarımızdan. 2000 yılda işlettik harcan. Hış, yangi çikolçaları, polikçalar, hama işkılıp koyan tikoçamız. Hış, baloncası git vuruyor. Baloncalar yam yangi. Hış, antik tikoçamız bu. Hış, 2300 dolarlar kanka. 2300 dolar ha? 2300 dolar. Gelişeceğiz mi yere? O zine gelişeceğiz yani. Haracatı bölmese gerek ama benim çocuğum var mı? Umumdan haracatı yok. Umumdan haracatı yok. Hani şimdi Umidjon, bana bu Özbekim'in boy kıyan moşuna bu Damas. Hış, Damas. Hış, çırolun her taytamız Damas canını ya. Aha. Hış, merkezden de bu trikçilik kılaman degen. Hış, akarkoların uçun. Hış, çırol var ya bu. Hış, 2015 yılda işler çıkar ya. Kraskalar, ponlar adnoy. Bir krukka yakın prabekda, törtte balonlar yangi metan gazı örnatıp koygan. Bir orjoyda zan kütergen joylar yok aka. Boşlarımız tınlık turptı. Buna çırağıyla aksiyaklı beramız aka. 5.500 emas, 5.000 dolar böse kele olup geçişler mümkün. Yılı ne çiziriz? 2015 yıl. 2015 yıl. 5.000 dolar ve 2015 Nexia Damas. Damas. Spark'ın yıl yangi roğdan bölsün degen akarkolarımız için 2021 yılda işler çıkartılıyan Tayyor Spark'çamız metan gazları örnatıp koyuyan 300 bin kilometre trabekte umuman haracatları yok 7800 dolar bölsün benamız 7800 dolar 7800 dolar bölsün Spark'çamız benamız 2021 yılda işler ikinci kat oradan boşlanalım serip koyuyoruz Köş ayet ötkendak 340'dan ziyot haka bir oda moşunalar, asartimentlerini, körüşler mümkün haka. Bundan taş karaka 5 oldukta köş moşularımız Himsik'e Moika dayan bor. Köş yani bir tane arsan ayet iki oldan götürülüp de. Köş bizden Jondor Avtosalon grubu ne? Köş grubu bor. Köş Telegram'da grubu bor. Köş videonu atışan yazsa köş grubu ne? Silkasını folder ötemiz. Kırıp körüşler mümkün. Yani kiye moşularını, kaysız moşu soturgan amasını körüşler mümkün haka. Bu kobaltımızdan sotuğu gibi. Kobaltımızdan sotuğu da. Yıl yangi robosun Tayyor Kraskas bölmesin degen akarkolarımız için 2022 yılda işler çıkarılgan. 300 bin kilometre yurgan. Dörtte yangi yumuşak balon, metan gaz, çikol, polik, hamma harcaklar kılıp koyulgan kobaltımız. Kulas Tayyor kobalt. 11.700 olur mu? 11.700 ge. Yani barakasını ötemiz mi? Barakasını ötü beradın yani o yan bu. Mala. Kulas kesala barakasını ötü beradın. 4 balon yangi. Şuna. Kengi kobaltlarımız şey. Kengi kobaltımız aka. 2023-24. Aha. Masla kobaltımız. Hıp. 2000 kilometre yürgen. Aha. Masla desem böyle de. Brojoyda o zine kırılgen, çizilgen, unlaka joylar umuman yok. Ayet ötkemden boş masla turuttu. Brojolar sakılınmagan. Çikol polikçalar kılıp koyulgen. Çikol polik yumuşak balonçalar kılıp koyulgen aka boşlarımızga. Narkını 12.300 dolar böse veramız. 12.300 ge. Barakasını ötemiz mi? Barakasını ötedik yani Joey Yambor. Kış paçka kobalttan 1000 dolar arzon. Yan paçka. 23. 23. 24. Bana. Koyun leket. 4 balon çikol polik tırın ya. O sana de özler uçun yo metan yo propan örnatıp koyadılar. Doğru mu? Şuna. Kış bu kobaltımız şey. Bu kobaltçamız ama ka. Bu mekanika mı avtomat mı? Kış bu avtomat kobaltçamız ama ka. Kış jentralardan. Dakşat dakşat akselerden kıldık. Çırolu nakla da ettik. Hani daki kobaltladan ayetmezsek kobalt çakalarımız kafa böse gerek. Kobaltladan bir taş nakasından ayetemiz akar. Hıp. 2022 yılda işler çıkarılıyor. 300 bin kilometre prabekta. 4. pakarına metan gaz. Görüşleriz mümkün. Kış diskaçalar tayam takıp koyuyor. Yumuşak balonu bulan buraya. Hama haracatları kılıyor. Motorlar uçulmadan. Tayyor 2022 yılda işler çıkarılıyor. Kobaltımız 10.700 dolar nakı. Bu realde bor narx. 1700 dolar bor narx. Bor narx, xo'sh, bor narsa. Xo'sh, kreditga so'ragan akalarim uchun kreditga ham chiroyli chiqadi. 2000 dollar pul bilan kelsalar olib ketishlari mumkin. Mana. Notarius nomerlarigacha qilib beramiz. Xullas, naqd pul bilan kelaman deganlarga. Xudo xolasa barakasiga o'tib beramizmi? 700 dan ham. Barakasiga o'zini o'tib beradigan joy ham bu. Mana. Chiqol polik podarka sifatida beriladi. Chiqol polik qilib beriladi. Bu Gentra bana. En oxirgisi Gentra qoldi. Oxirgi Gentramiz bu Masla Gentrani. Ukrainadan so'ragan akalarimiz uchun 24-inchi yildan chiqargan. 0 probek,
full pozitsiya, ABS, magnetofon, hamma xarajat, hamma narsalar bor, 0 probegda. Xo'sh, 13 ming dollar buni ham narxi. 13 mingga beraveramiz. 13 ming dollarga oqidan, qorasidan, hammasidan bu. Mana. Xullas, 13 ming dollar. Muammo yo'q, mashinalar serob. Aziz obunachilar va ko'zlaringiz ko'rib turibsizlar, xohlagan avtomashinamizdan mana shu yerga bor. Captiva'dan tortib, Matiz'gacha, Tico'gacha mana shu yerdan topsa bo'ladi. Xo'sh, qo'ldan kelgancha bu yer assortimentdan yig'ib qo'yganmiz aka. Xo'sh, bu yerda yo'q mashinalardan, masalan, Malibu 1, Malibu 2 so'ragan akalarimiz, unaqalardan ham topib beramiz. Unaqa mashinalar ham bor aka. Xo'sh, aytib o'tganimdek, 5-6 ta mashinalarimiz hozir ustaxonada yoki moykada, har qayerda. Xo'sh, ular ham bor. Xo'sh, aka, bor mashinalarni qo'ldan kelgancha abzor qilishga harakat qildik aka. Xo'sh, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz obunachilarimiz. Videoni shu bilan yakunlaymiz ukajon. Obunachilarimizga tilaklaringiz bo'lsa marhamat. Xo'sh, kelinglar, arzon narxda xarid qilinglar. Mana. Siz ham sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, xudo xolasa. Kelgusi videoroliklarda xalqimizni xursand qilish uchun nasib bo'lsa, kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz.